Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar, sizlarni yangidan yangi video roligimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz Andijonda shahrixonadan bo'ladi. Bitta bo'g'ozimiz, bitta настоящий xunajinimiz bor. Bo'ylarini ham aytib o'tamiz. 2023 yil 24-oktyabr kuningizlar xayrli, barakatli bo'lsin. Juma yomiylar, Sayyid juma muborak bo'lsin. Video roligimizni qo'ldan kelgancha abzor qilib tashqariga olib chiqib ko'rsatib beramiz. Endi shom payti bo'lib qolyapti, sal qorong'iroq chiqayotgan bo'lsa, xafa bo'lish yo'q, mana bitta bo'zak, 3 oylik bo'zak, bo'yi brun. Xudo xolasa, mana qarang. Bunaqa novvos bo'lib qolmaydimi? Kim deylarini ham qarang ana, kim deylar? Novvos deb yuboras, ko'ringan odam. Xudo xolasa, fermingizda 50 litr sut beradigan bo'lib kelsin. Xudo xolasa, bitta bo'g'ozimiz bor. Üçüncüsüga 6 oydan o'tgan 6 oyga beraveramiz. Suti yo'q, sutdan chiqardik biz buni. O'zingizlar ko'rib turibsizlar, yeb ichishlari kammayin. Xudo xolasa bularni ham tashqariga olib chiqib ko'rsatamiz, oyoqlari istiqon turadi. Tashqariga olib chiqaylik, keyin sizlar bilan pulini, yurish-turishlarini ko'rib, keyin sizlar bilan gaplashamiz. Hozir pauza qilib turamizda, tashqariga olib chiqib sal payalarni yeyayotganini abzor qilib ko'rsatamiz. Mashinada ham ko'rsataveramiz. Bu molimiz chap o'yin tanlamaydi mana. Tutaylarni ham katta katta qarang, shu yerda go'zallar mana. Oq yenin oq tutaylarda. Mazza qilasi 6 oylik bemalol tekshirib olaverasiz. Uzun narsa, ekov ham gazli narsa, bilasizlar, men sifatli mol olaman. Bo'lib ham mana bitta qimmatroq bo'lishi mungkin, lekin sifatli mol olaman. Ettadan keyin sotadigan bo'lib qolganingizda ham qimmatroqqa sotasizdan bolasi bilan chiqib, ona bolani pullik ali, bo'g'oz puliga sotmaysiz, xudo xolasa. Mana xunajinda ham vabshe go'zal. Tashqari gapchiga keyin ko'rinadi mol. E bunaqasi bor-u, O'rta Osiyoda yo'q. Hurmatli podpishchilar, obunachilar, tashqariga olib chiqib oldik mollarni. Endi o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Mashalloh deb qo'ysanglar bo'ladi. Bunaqasi kamdan kam 3 vaznga, 3 vazmga 200 kilodan oshiq qiladi. Agar kiloga desiz, kiloga, xolasiz ayaqqa desiz, ayaqqa ham tortishaveramiz. Xolaganinglar, yeb ichishiga gap bo'lishi mumkin emas. Mana qarang, payalarni olib chiqib tepalab yiyap, mazza qilyapti. Xunajincha 3 oylik bo'zaycha. Tepalari karobka bo'lib yotganida, mana qarang, divan bo'lib ketgan. Orqalari pachka bo'lgan. Bunaqa mollarni kamdan kam bo'la. Anguslar, oq boshlar bo'ladi deydi-yu. Bular ham kamdan kam bunaqasi bo'ladi. 100 tadan bitta bo'ladi. Mana qarang, kastim shimlari motni-motni, hamma yo'q o'ziga tushgan. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha abzor qilaman. Orqasini qarang, pachka bo'lib ketganini. 3 oylik bo'zaydi. Tozalarini aytganmiz sizlar uchun. Bizda 2 ta bor. Bunimizni ko'rsatdik ichkarida. Chap o'ng demaydi. Metr ham soboganmiz bularga. 1.30 mana bu, 1.10 mana xunaji. Lekin buni bolasi emas. Yana aytib o'tdim, buni bolasi emas. 2023 yil bo'lsa, chislorlarni aytdik, hamma yo'g'ini aytdik. Manzilimiz Shahrixon tumani. Yuzlar mahallasida desak ham bo'laveradi. Telefon nomerimiz 90211 82. Yeb ichishlari kammayin, xudo xolasa. Moling bormi? Bor dedi. Bunga 13 million aytaman. E bunga kiloga kelishamiz. 200 kilodan oshiq 200 kilo mo'jizali. 200 kilo bo'lganda ham 40 mingdan bo'lganda ham 8 million bo'ladi. Mana 8 millionga xohlaganing, oling kiloga kelishamiz. Farqi yo'q. Xudo xolasa buni ozgina tuxum chaqib, ash tog'oraga-da, endi tog'oraga tuxum chaqib, kepaydi, sepib bersiz, yana ham bo'lsa, lekin sizlarga men tavsiya qilmayman. Bayla baxshi tavsiya qilaman. Kim olsa ham, endi nasib bir o'rni rizqini birov yeb ketolmaydi. Lekin o'tgan safar ham ola novvos chap kelganimda rasa ko'pchilik bo'lgan edi. Ola novvos chap kelganimda ham rasa ko'pchilik xaridor bo'lgan. Namanganni ming bulog'iga berganman akamizga. Akamiz endi yana 9 ta qilib berasiz deganda bitta oyan mana ko'radi ham o'zi. Xudo xolasa yeb ichishlariga gap yo'q. O'zimiz ana shu yerda turib, bizni anaqamizga ko'rib qo'raga tashlaganmiz. O'zimiz videolari ham turibdi albatta. Qo'raga tashlaganmiz, ash qo'rasida baxyapti. Xudo xolasa, sizlar ham mashina kim olsa, qo'rada baxsa mazza qiladi. Lekin novvosdan kuchli mashina bu. Bilgan odamga qarang, mana 1.30 bilan hech qancha farqimayapti. Mana qarang. Lekin moling bormi? Bor deydigan darajada zo'r. Xudo xolasa. Mazza qiladi. Eliyoruzda obunachilarning uyida kamida shunaqa xunajinlar bo'lsin. Bukalari bo'lsin, uzunlari bo'lsin, gazliklari bo'lsin. Sizlar zo'rsizlar, men ham sizlar uchun zo'rini olib kelganman. Chunki sizlar mashinga loyiqsizlar. Siz bilan biz. Mana qarang, vodiy bo'yla dastavkamiz ichida Telegramlarimiz bor. 90211 82. Xohlasangiz kartamizga desiz, chet ellar bo'lsa, kartamizga tashlab berasizlar. Uyingizlarga sog'-salomat olib borib beraman. Lekin divan bo'lib ketgan, orqalarini qarang, pachka bo'lib ketgan. Buni qarang. Mana moling bormi? Bor deydiganlarni.
Xudo xolasa sindiraman degani. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin, labida pamadasi bo'lsin deydi. Buni nuqtasi o'zi pamadadan chiroyli. Kastim shimlari modli. To'g'ri, biz ham olganmiz. Endi biz ham foydalanamiz. Qora qozon qaynash kerak. Biz u darajada ko'p qo'yib yubarmaymiz. Endi hammani ham qora qozoni qaynasin. Qaynasa ham nima desam, go'sht qaynamasin. Go'sht qaynamasin, hammamiz qozonimiz. Xudo xolasa ash qatori siz bilan bizniki ham go'shtli qaynasin. Asalni ozi shirin dedi, biz ozgina qo'yamiz. Bizga aylansa bo'ldi. Elyor uzdi kanaldan uzoqlashmaymiz. Bunda qaradi, kamdan kam kelib qoladi. Mashin ertadan kechgacha olib. Buniki qora qilib tomosha qilib o'tirasizda. Menga o'sha, men ham buni oldindan ketolmayapman. Videoga qarang, narigini olmayapti. U ham вообще kuchlisiga. Yugiraman deyapti. Mana ayiq, ayiqni bolasi desiz ham bo'laveradi. 8 million kamisilarda. Kamisilarda. Yana bir bor aytaman. Bular ham mashin nima kirsa og'ziga yuboradi. To'yganini bilmaydi-da. Xudo xolasa. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar, bizni kuzatishda davom etasizlar. Endi ichkariga olib kirib qo'yaylik, shom payti ham bo'lyapti. Molni qarang. Muslim bob. Qo'yavering, haydavering demoqchi edim. O'zi kira. Mana bu. Unaji novosga o'xshab ketgan. Xudo xolasa mazza qiladi olgan odam. Pul o'zi bilan ketadi. U molni otni bilasizmi? Tuyog'i oq bo'lsa qimmat o'ladi. Molni ham shunaqasi zo'r o'ladi. Oq tuyog'i bo'lsa, dumini ichida oqi bo'lsa. Novosi bo'lib qolmaydi. Mana sigir qilgan ham mazza qiladi. Xudo xolasa sigir qilsa bu qanaqa sigir bo'lib ketishini o'zingizlar bilasiz. 50 taga beradigan sigir ular. Baqiraq-baqiraq tumshug'ini tayigacha borganlar. Hafsi go'zal. Mo'g'ar mashita dog'i bor ekan, nima haqida? Jitcha. Tayda ham oq bor, dumida. Chanqabdi shekilli. Biz unaqa osmadik. Endi video roligimiz mana shu yerda tugaydi. Uzoqlashmay turasizlar. Endi mana bu haqimizda ko'proq ma'lumot berolmadik, chunki narigim bilan bo'lib qoldi. Ekovini olgan insonga. Bitta joyga. Dastavkasini ham ichida qilib beramiz dedim. Yana ham arzon beraman. Hech kim shu vaqtgacha bizni xonadonimizdan norizo bo'lib ketmagan. Endi ichkariga olib kirib, qorong'ida ozgina 1-2 minutda video qilib beramiz. Lekin yeyishiga gap. Bemalol qo'l soldirib olasiz. Tekizadigan odam tekizib. 6 oyni o'tib bo'lgan. Mana shu mol 6 oyni o'tib bo'lgan. 6 oyga beraveraman. Endi 5-10, 12-15 kun erta tursa, rahmat aytib qo'yasizlar. Endi mana mollarni olib kirib qo'ydik. Ko'rib turibsizlar. Endi qorong'i bo'ldi, shom bo'ldi. Qanaqa ko'rinadi, qanaqa emas. Navetdan qorong'i tushib qolyapti. Lekin beton mollar. Beton xunajin dedi. Xudo xolasa beton bo'lib yozdi orqada. Buni qancha maqtasangiz, shuncha kam, chunki yaxshi narsani qancha maqtasangiz, shuncha yaxshida. Mo'g'ani ikkovi ham sig'may ketyapti ekranga. Uzun narsalarda. Ekovi, bu ham, bu ham. Xudo xolasa mazza qilasiz. Pulinglar o'zingizlar bilan ketadi.